Assalomu alaykum, Motocenter obunachilari. Hop, to'rtta do'ngalaklik cho'ng mashina, Laboga o'xshagan mashina so'raganlarga mana keldi. Samosval. Bort 1.80 ga 1.30, ko'p joyda buni 1,5 tonna, 2 tonna deydi, lekin 1 tonna ko'taradi bu. 1 tonna jik ko'taradi. Задний kameralari, multi rul, signal, signal, magnitofon, tomda lyuklari bor. Mana. Bu samosval, hammasi samosval. Bortlar 1.80 ga 1.30. Bunda усиленный rama qilingan. Resorlar ham усиленный, diskalarni ham ko'rishlar mumkin. Cho'ng tog'da ham, bog'da ham yuradigani. Akkumulyator 72 likdan oltov qo'yilgan. Bitta zaryad bilan 60 km yuradi bu. Цена lari 230 ming o'tib beriladi. Bu o'sha 1 tonna kichkina muraviy, o'zi 600 kilo, 800 kilo ko'taradigan. Bular цена si 125 mingdan. Labolarimiz 230 mingdan. Qolgan muraviylarni ham kelib so'rashlari mumkin. 70 mingga ham bor, 80 mingga ham bor. Velosipedlar, mototsikl, benzinli skuter so'raganlarga benzinli skuterlarimiz bor 75 mingdan. 1 tonnali muraviylarimiz bor. 130 mingga, 125 mingga ham bor, 140 mingga ham bor. Assortiment ko'p bu yerda. Kelib o'zlaring tanlab olishlari mumkin. Samosval, 5 samosval, borti cho'ng, borti kichkinasi, xohlaganlaringni tanlab olasizlar bu yerda. Mana kabinka, 5 kabinka. Benzinli 2 tonna, 3 tonna, 4 tonnagacha bo'lgan benzinli muraviy deysizlarmi? В общем, turi bor. Assortiment juda ko'p bu yerda, assortiment ko'p. Kelib olishlari mumkin. Xitoyda o'zi to'rtta brendini muraviyi bor bu yerda. Bodo, Bobo, Avalon, Avangard, hamma muraviylar shu yerda bor. Adresimiz O'shda. Xo'p, Ali Power bilan Okean restorani o'rtasida. Kartaga Moto Center deb jazsalaring chiqadi. Bemalol kelishlari mumkin. Самое главное, bularga zapchas bor, zapchas, master bor. Hamma bitta sotgan velosiped, muraviy, skuterimizga ham har bitta boltkasigacha, zapchasigacha bor. Zapchas problema emas. Bularga pol kabinka qo'yib beriladi. Pol kabinkalari temir, originallari 10 ming. Assalomu alaykum tug'onlar. Muraviylarga, skuterlarga original zapchas kerak bo'lsa kelib olishlari mumkin. Keyingina bu yerda telefon qilib dastavka qilib chiqartirib yuborishimiz mumkin. Akkumulyatorlar, любой akkumulyator bor. 68, 58, 45, 22, 32 hamma turidan bor akkumulyatorlar. Mana задний мост komplegi ham bor. Miya, motor, hamma zapchas bor. Mana amortizatorlarimiz, любой muraviy skuterga amortizator, reduktorlargacha bor. Zapchas и servis bor. Pachomnik, machomnik, fara, mara. Yana yangi yuklarimiz keldi. Balon, akkumulyator, hamma zapchaslarimiz kelgan. Xullas, muraviy skuterga qanday zapchas kerak degan bo'lsa, hammasi bor. Hammasi. Keyin akalar, Qo'chqor otami, Bozor Qo'rg'onmi, Jallobodmi, Qizilqiyami, qayerda zapchas do'kon kerak, qayerda zapchasga problema bo'layotgan bo'lsa, shuni so'ramoqchimiz. Shu yerga zapchas do'kon, magazin ochmoqchimiz. Masteri bilan, servisi bilan. Shunga sizlar aytsalaring, shu yerga zapchas do'kon ochamiz. Mana zapchasimiz kengina.